Assalomu alaykum, aziz sardorlar. Yangiliklarimiz judayam ko'p. Toshli bambuklarimiz, yangi тонировка larimiz, eng yaxshi ketgan modellarimiz barchasi повтор qilingan. Ko'rishlar mumkin. Hamma modellarimizni 6 tadan tortib 10 tagacha расцветка larimiz bor. Palmalarimizni ham narxi tushirilgan, 110 bo'lgan. Yonidagi рубашка larimizni ham расцветка si bor, 120. Yangi тонировка lar 120 bo'lgan, 115 ayni damda 10 tadan oshiq расцветка miz bor. Beli belbog' Hermes modelimiz eng trenddagi model. Bunimizni ham расцветка lari juda ham ko'p. Gruppamizda rasmdan qo'yganmiz. Buni ham 110 qilib beramiz. Xo'p, Telegram kanalimizga 120 qo'yilgan. Pastki qatorlarimiz полный hamma modellar 120 berilyapti. Объем lar uchun biroz narxlari keltirib beriladi. Foydalanish uchun yaxshi imkoniyatlar. Hammasi materiallari jarsayn bambuk, tinig'idan ranglari chiqib ketmaydi hech qachon. Materiallari ham qolgan materiallarga nisbatan qalinroq yuradi.